aylanaga tashqi chizilgan trapetsiya. Trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan bo'lsin. Aylana trapetsiyaning barcha tomonlariga urinib o'tyapti. Aylanaga tashqi chizilgan trapetsiyani ko'rib turibsiz. Bu holda trapetsiyaning balandligi 2 r'ga teng bo'ladi. Bu yerda r ichki chizilgan aylananing radiusi. Ya'ni trapetsiyaning balandligi ichki chizilgan aylana radiusidan 2 marta katta bo'ladi. Yani trapetsiyaning o'rta chizig'i. Trapetsiyaning o'rta chizig'i sizlarga ma'lum a plus b taqsim 2 ga teng. Ya'ni asoslari yig'indisini yarmiga teng. Agar trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan bo'lsa, u holda trapetsiyaning o'rta chizig'i s plus d taqsim 2 ga ham teng bo'ladi. Bu yerda s va d lar trapetsiyaning yon tomonlari. Chunki trapetsiya aylanaga tashqi chizilganligi sababli uning qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng bo'ladi. Ya'ni a plus b s plus d ga teng bo'ladi. Shuning uchun trapetsiyaning o'rta chizig'ini biz s plus d taqsim 2 formula bilan ham topishimiz mumkin. Trapetsiyaning o'rta chizig'i aylana markazidan o'tadi. Ya'ni aylana markazi orqali o'tyapti. Aylanaga tashqi chizilgan tengyonli trapetsiya uchun trapetsiyaning yon tomonlari ya'ni tengyonli bo'lganligi uchun CD ga teng bo'ladi. Bundan tashqari yon tomonlar trapetsiyaning o'rta chizig'iga teng bo'ladi. Agar trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan bo'lsa va trapetsiya tengyonli bo'lsa, bu holda trapetsiyaning yon tomonlari trapetsiyaning o'rta chizig'iga teng bo'ladi. Masalalar yechishda quyidagi uchburchakni ko'rish foydali bo'ladi. A, O, D uchburchakini ko'rish foydali bo'ladi. Bu uchburchak to'g'ri burchakli uchburchak bo'ladi. Bundan tashqari agar O nuqtani yon tomonning aylanaga urinish nuqtasi bilan tutashtirsak, u holda, ya'ni bir radius o'tkazsak urinish nuqtasiga, radius bu uchburchak uchun balandlik bo'ladi. Ayrim masalalarni ichida bu uchburchakni qarash foydali bo'ladi. Endi mavzuga oid masalalar ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Aylanaga tashqi chizilgan tengyonli trapetsiya asoslari 10 va 6 ga teng. Uning yon tomonini va balandligini toping. Demak, aylanaga tashqi chizilgan tengyonli trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan birinchi sharti, ikkinchi sharti trapetsiya tengyonli, ya'ni yon tomonlari teng. Trapetsiyaning asoslari 10 va 6 ga teng. Xo'p, masalani yechamiz. Asoslari berilgan. Katta asosi 10 ga teng, kichik asosi 6 ga teng. Uning yon tomonini va balandligini toping. Ya'ni trapetsiyaning yon tomonlarini topishimiz kerak. Tengyonli bo'lganligi uchun ikkalasi teng, bitta yon tomonini topishimiz yetarli. Va bundan tashqari trapetsiyaning balandligini ham topishimiz kerak. Xo'p, masalani yechamiz. Birinchi yon tomonini topishdan boshlaymiz. Trapetsiya aylanaga tashqi chizilgani sababli asoslar yig'indisi yon tomonlar yig'indisiga teng. Ya'ni s plus s teng a plus b. Bu yerdan 2s teng 10 qo'shib 6, ya'ni 16 ekanini hosil qilamiz. Bundan esa s teng 8 ekani kelib chiqadi. Shunday qilib trapetsiyaning yon tomonini topdik. Yon tomon 8 ga teng ekan. Endi trapetsiyaning balandligini tushiraylik. D nuqtadan asosga balandlik tushiraylik. Ana hash bilan belgilangan. Balandlik katta asosda 2 ta katta asosni 2 ta kesmaga ajratyapti. Kichigini x bilan belgilaylik. Endi quyidagi uchburchakni qaraymiz. Uchburchakni qaraymiz. Bu uchburchakda h katet, x katet, s gipotenuza. Gipotenuza 8 ga teng. Yon tomon trapetsiyaning yon tomonini topganmiz, u 8 ga teng. Endi bu yerdan biz x ni topishimiz mumkin.
Yani sizlarga ma'lum 2x teng a minus b, ya'ni asoslar ayirmasiga teng. Bu yerdan biz 10 minus 6, ya'ni 4 ekanini hosil qilamiz. 2 ga bo'lib x ni topamiz. Shunday qilib x kesma 2 ga teng ekan. Endi mana shu uchburchakdan qaralayotgan uchburchakdan biz Pifagor teoremasi yordamida h ni topishimiz mumkin. X ma'lum, s ma'lum, gipotenuza, h katetni topamiz. Pifagor teoremasiga ko'ra h kvadrat teng s kvadrat minus x kvadrat, s 8 ga teng, x 2 ga teng, bu yerdan 64 minus 4 ni hosil qilamiz. Bu esa 60 ga teng. Shunday qilib h kvadrat 60 ga teng, h esa 2 ildizasida 15 ga teng. Shunday qilib masalaning javobi yon tomoni 8 ga teng, balandligi 2 ildizasida 15 ga teng. Ikkinchi masala, to'g'ri burchakli trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan. Trapetsiya katta yon tomoni 2 ga, o'tkir burchagi 30 gradusga teng. Uning asoslarini toping. Xo'p, masalani yechamiz. Nimalar berilgan? Bizga trapetsiyaning katta yon tomoni 2 ga teng ekani berilgan. Trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan. Mana aylananing tashqarisida tashqi chizilgan. Trapetsiya katta yon tomoni 2 ga teng, o'tkir burchagi 30 gradusga teng. Bundan tashqari trapetsiya to'g'ri burchakli, ya'ni bitta burchagi mana bu asosdagi katta asosdagi burchak 90 gradus, mana bu burchak ham 90 gradus. Va uning asoslarini toping. Ya'ni trapetsiyaning katta asosini va kichik asosini topamiz. Asoslar noma'lum. Xo'p, s nuqtadan katta asosga balandlik tushiraylik. H balandligini tushirdik. Bu balandlik s tomonga ham teng bo'ladi. Endi mana bu uchburchakni qaraymiz. Mana uchburchakni qaraymiz. Bu to'g'ri burchakli uchburchak. Gipotenuzasi 2 ga teng. O'tkir burchagi 30 gradus. Bu uchburchakdan biz h va y'larni topishimiz mumkin. Bu yerda y, x va y orqali katta asosni balandlik tushirdik. Balandlik katta asosini ikkita kesmaga ajratyapti. Bittasini biz x bilan belgiladik, ikkinchisini y bilan belgiladik. Bu yerda x kesma b asosga teng. Shuni ham eslatib o'tamiz. Dastlab biz bu uchburchakdan y va h katetlarini topamiz. Bizga d gipotenuza berilgan, o'tkir burchak 30 gradus ekani berilgan. Bu yerda h ni topadigan bo'lsak, h d ko'paytiruv sinus 30 gradusga teng, d 2 ga teng. Masalan, shartida berilgan sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng, demak s 1 ga teng ekan. Demak s yon tomon va h 1 ga teng ekan. Endi y kesmani topamiz. Buni ham shu uchburchakdan topamiz. Y teng d ko'paytiruv cosinus 30 gradus. D 2 ga teng, cosinus 30 gradus ildizasida 3 taqsim 2 ga teng. Bu yerdan ildizasida 3 ni hosil qilamiz. Shunday qilib y kesma ildizasida 3 ga teng ekan. Endi a va b asoslarga quyidagi tengliklarni hosil qilishimiz mumkin. Quyidagi tenglamalar ikkita tenglamani yozishimiz mumkin. Birinchisi a minus b y ga teng. Ya'ni a asosdan b asosni ayirsak, mana bu y kesma hosil bo'ladi. Y ga teng. Y esa ildizasida 3 ga teng. Asoslar yig'indisi esa yon tomonlar yig'indisiga teng. Chunki trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan. Shunday qilib a plus b teng s plus d. S va d lar topilgan. S 1 ga teng, d ildizasida 3 ga teng. Shu sababli a plus b 3 ga teng. Shunday qilib asoslarni topish uchun biz tenglamalar sistemasini hosil qildik. Ikkita tenglamani hosil qildik. Bu tenglamalarni qo'shib 2 ga bo'lib a ni hosil qilamiz. Ikkinchi tenglamadan birinchi tenglamani ayirib 2 ga bo'lsak, b asos kelib chiqadi.
Şunday qilib trapetsiyaning asoslari quyidagi sonlarga teng ekan. 3-chi masala. Aylanaga teng yo'li trapetsiya tashqi chizilgan. Aylana markazidan trapetsiya yon tomonidagi burchak uchlargacha bo'lgan masofalar 15 va 20 ga teng. Trapetsiyaning yuzini toping. Xo'p, masalani yechamiz. Bizga nimalar berilgan? Aylana, aylanaga teng yo'li trapetsiya tashqi chizilgan. Demak, trapetsiya teng yo'li. Mana har ikkalasini ham biz S bilan belgiladik. Teng yo'li bo'lganligi sababli. Yana keyingi jumlani o'qiymiz. Aylana markazidan trapetsiya yon tomonidagi uchlargacha bo'lgan masofalar 15 va 20 ga teng. Aylana markazidan A va D uchlargacha, ya'ni yon tomondagi uchlargacha bo'lgan masofalar 15 va 20 ga teng. Demak, 20 tasi 15. Trapetsiyaning yuzini toping. Trapetsiyaning yuzini topamiz. Va bu yerda biz masalani yechish uchun quyidagi uchburchakni qaraymiz. Bu uchburchakdan biz S ni topishimiz mumkin. Bu to'g'ri burchakli uchburchak bo'lganligi sababli S bu uchburchakda gipotenuza bo'ladi. Pifagor teoremasiga ko'ra S kvadrat teng 15 ning kvadrati qo'shib 20 ning kvadrati bu 625 ga teng. Demak S 25 ga teng. Teng yo'li trapetsiya aylanaga tashqi chizilgan bo'lsa, u holda yon tomon trapetsiyaning o'rta chizig'iga teng. Shunday qilib trapetsiyaning o'rta chizig'i L 25 ga teng. Endi trapetsiyaning balandligini topamiz. Agar trapetsiyaning balandligini topsak, u holda biz trapetsiyaning yuzini osongina topa olamiz. Buning uchun trapetsiyaning balandligini topish uchun biz ichki chizilgan aylananing radiusini topamiz. O nuqtadan aylananing yon tomonga urinish nuqtasini tutashtiraylik. Kesma tushiraylik, balandlik tushiraylik. Bu aylananing radiusiga teng. Shu to'g'ri burchakli uchburchakdan biz aylananing radiusi R'ni topishimiz mumkin. Uchburchakning yuzini ikki xil yo'l bilan topishimiz mumkin. Birinchisi 1/2 S ko'paytiruv R, ya'ni S asos bo'lyapti, R balandlik bo'lyapti. Asos ko'paytiruv balandlik taqsim 2. Ikkinchi tomondan to'g'ri burchakli uchburchakning yuzi katetlar ko'paytmasini yarmiga teng. Yuqorida biz S ni 25 ga teng ekanini topganmiz. Bu tenglikdan S ni o'rniga 25 ni qo'yib, R ni topishimiz mumkin. R teng 12 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib biz ichki chizilgan aylana radiusini topdik. Endi bundan osongina biz trapetsiyaning balandligini topishimiz mumkin. Balandlik teng 2 R ga teng. R 12 ga teng bo'lganligi sababli H 24 ga teng. Balandligini topdik. Endi yuza formulasiga olib borib qo'ysak, trapetsiyaning yuzi topiladi. S teng o'rta chizig' ko'paytiruv balandlik. L ko'paytiruv H. L yuqorida topganmiz 25 ga teng. H 24 ga teng. Mana yuqorida topdik. Demak, ularni ko'paytirsak 600 bo'ladi. Shunday qilib javob trapetsiyaning yuzi 600 ga teng ekan.